دل یرسن قوانه قطلوخ کنگه تویانه بگون شادیانه تغلگن کن مباره دل یرسن قوانه قطلوخ کنگه تویانه بگون شادیانه تغلگن کن مباره مبارک مبارک تغلگن کن مباره دوره آلب اوینن تولد کن مبارک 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 Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Zangiboy mahallasiga tashrif buyurganmiz. Pastdarg'om tumani. Bu yerda Shahzod akamni 22 yoshlari tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtog'i Xadicha opamni ham tabriklab qo'ysak bo'ladi. Nimaga? Sababiki, bugun bular o'z farzandlarini, birinchi farzandlarini tug'ruqxonadan, ya'ni roddomdan olib chiqib kelyaptilar. Biz uylarida kutib turamiz, surpriz qilamiz, xudo xohlasa, Ochilbekni. Barcha sovg'alar Shahzod akamga. Otajonlari Bahodir akam Rossiyadan, shu yerdan ayajonlari Shahlo opam, opajonlari Madina opam, Farangiz opam, singillari Zarina opam va ammajonlari Sojida opam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlasak bo'ladi. Katta yigit bo'lsin, katta yigit bo'lsin, joni sog' bo'lsin, xudo o'z panohida asrab katta yigit qilib, yoshlari 100-100dan ziyodki, xudo umrlarini bergan bo'lsin. Yuzg'onlarning tinchlik, osoyishtalik bo'lsin, topganlarning yaxshilik kuningizga ketsin, hamma vaqt. Ular xomin, Alloh xohlasa. Keldim, tez menga ko'rsatinglar, keldim. Rosa xursand bo'lib turdilarki, bugun nabirachalar bo'ldik deb
o'g'limni farzandi tug'ildi deb rosa xursand bo'lib yotdilar. Qolaversa, qo'shaloq bayramlarga Shahzod aka 22 yoshda sizga ham bo'lak bo'lsa, tug'ilgan kunlar, tavallud ayyomlar sizga ham bo'lak bo'lsa. Bugun olislardan albatta Bahodir aka ham dadajoningiz nomlaridan, shu yerdan albatta Shahlo opamlar, ya'ni ayajoningiz nomlaridan, opajonlaringiz Madina opamlar, Farangiz opamlar, Singlingiz Zarina opamlar nomlaridan va albatta mana shu tashkiliy ishlarga bosh-qosh bo'lib yurgan ammajoningiz Tojida opam nomlaridan sizni tabriklayman. Aynan siz uchun Sojida opamni o'zlari shu yerga taklif qilsang maylimi? Sojida opa keling, agar shu yerda bo'lsangiz, nimagaki chaqaloqni ko'tarib tursangiz, albatta Shahzod akamni sovg'alarini topshirib olardik. Birinchi galda albatta Shahzod aka 22 yoshdan tavallud ayyomlar tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Aynan siz uchun dadajoningiz nomlaridan ajoyib bo'lgan esdalik portret ham soatlar bor ekan. Albatta mehmonlarning guldiroz qarsaklari sadosida ajoyib bo'lgan sovg'alarni, aynan sizga atalgan sovg'alarni kutib olasiz. Guldiroz qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Albatta Shahzod aka, sizga uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Mana shu bugungi mehmonimiz bo'lgan chaqaloqcha yana Ochilbekni baxtiga sog'u salomat bo'lib yuring. Hech qachon hayotda dars ko'rmang, kasal bo'lmang. Mana shu chaqaloqcha sizga xizmat qilishdan charchamasin. Olisdagi bobojonsiz shu yerda onajonlarga xizmat qilishdan charchamasinlar. O'ylagan nimaki yaxshilanglar bo'lsa barchasi amalga oshdi. O'zingiz orzu qilgandek, qolaversa albatta turmush o'rtog'ingiz, ya'ni Xadija opadan orzu qilganlardek farzand bo'lishga tilakdoshmiz. Albatta xalq hammasi emas. Shahzod aka, aynan siz uchun yana bir ajoyib sovg'a borki, buni olislardan dadajoningiz aynan siz uchun berib yubordilar. Bizning xonadonimizga tashrif buyursangiz, joni jigarim o'g'limga to'rt qator til izhorlaridan o'qib bersangiz edilar. Nimagaki o'zim olislardaman, o'zim borolmay turibman, shu sababli o'g'limga qalbimdagi, yuragimdagi dil izhorlarini albatta yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Shahzod aka, mayli uchun o'qib bersam, olisdan dadajoningiz nomlaridan aynan siz uchun to'rt qator dil izhori. Asraydan har bir soch tolalarini, yuragimga yutib nolalarini, o'g'limsiz men uchun dunyo qorong'u, Allohim asragan bolalarimni. Gohida ishimdan o'tmay qolaman, shirin diydoriga to'ymay qolaman, olisda sog'inib o'yga tolaman, Allohim asragan bolalarimni. Orzuyim, umidim o'g'limdan axir, gulday farzand bilan siylagan taqdir, yarimta dard yetsa ezilib og'ir, Allohim asragan bolalarimni. Dardlarim ko'ksimga qadab yashadim, boshimga tosh tushda chidab yashadim, dilimdan har g'amni haydab yashadim, Allohim asragan bolalarimni. Ko'zimning qorasi umrim mazmuni, oilam qasrining shular ustuni, bu dunyoda yashab angladim shuni, Allohim asragan bolalarimni. Yechdim dildan qancha tugunlarni men, ko'z yoshda o'tkazgan ko'p tunlarni men, qancha yillar kutdim bu kunlarni men, Allohim asragan bolalarimni, deya mana shunday joy bo'lgan satrlarni olislardan Bahodir aka nomlaridan albatta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar muborak bo'lsin. Qolaversa bugun kechamizning yana bir qinoli bo'lmish albatta Ochilbek ajoyib bo'lgan ayiqchalar sovg'alarimiz bor. Marhamat, mehmonlarning guldiroz qarsaklar sadosida ajoyib bo'lgan sovg'alar, Ochilbekni sovg'alarini kutib olamiz. Marhamat. Bayramlar muborak bo'lsa, albatta hali bu hammasi emas. Nimagaki Shahzod aka tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasangiz, yaxshi tilaklar izmiyerda bildirmasangiz, nimada kamlik bo'lib qolishi sababli siz uchun ajoyib shirinliklar, ya'ni ajoyib tortlar olib kelganmiz. Albatta mavzuda turgan shamlarni yoqib beraman. Endi Xadija opam bilan birgalikda yaxshi tilaklar izmiyerda qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha albatta Ochilbek bir yoshlardan qarshi olgunga qadar, siz 23 yoshlardan qarshi olguningizga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi deb umidaman. Marhamat, birgalikda qo'llab qo'yda qarshi kiramiz. Happy birthday to you.
Rahmat yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kundan ajoyib bayramlar, qo'shaloq bayramlar, ilk farzandlar sizga muborak bo'lsin. Xudo xohlasa, kelgusi yilga, undan keyingilarga albatta farzandlaringiz ko'payib ketaversin. Albatta endi men kelin shaxsiga birinchi galda mikrofonni sizga beraman. Nimaga? Sababiki anchadan buyon Bahodir aka rosa tayyorgarlik ko'rdilarki, ham o'g'limni farzandli bo'lganidan tabriklasam. Ham tug'ilgan kunlar bilan tabriklayman deb, rosa tayyorgarlik ko'rgan dadajoningizga shu yildagi sizdan-da ko'proq xursand bo'lgan onajonlaringizga, opajonlaringizga qolaversa, yelib yugurib mana shu tashkil ishlarini tashkil qilgan ammajonlaringizga o'ylaymanki, sizda ham ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa, bajonidil sizda eshitardik, marhamat. Assalomu alaykum. Sevgili mehmonlar. Ularga qarayman. Rahmat. Endi bo'lyaptimi? Yaxshi ko'raman. Hammalaringizga rahmat. Orzu havoslaringizni amalga oshirdim. Sanga. Rahmat. Rahmat bitta olishlar qo'yaylik albatta. Rahmat. Rahmat yaxshilikka. Albatta, hali bu hamas emas, nimagaki albatta nabiralar bo'lganingizdan shafqat sizga olislardan Bahodir akamni ajoyib bo'lgan guldastalar bor ekan. Marhamat, ajoyib guldastalarni qizlaringiz shaxsan o'tkazib, o'zlari topshirib qo'yadilar. Guldiramiz, hamsanglar bilan birgalik albatta. Albatta, ajoyib bo'lganlardagi tilaklarni keling mahrumat vektorlarga mikrofonni onajonlarimizga beraman. Farzandlaringizni, qizingizni, o'g'lingizni, nabiralaringizni chiroyli qilib qutlab qo'yasiz. Rahmat. Onajonlardan boshladik. Hammani niyati shu amalga oshsin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Biz shular orqasida katta ketib yuraylik. Xuddi bobolaridek Havalardek, amakilardek, hamardek okumuşlu bu sen. Kaşıkalat, tiyon, nökülü. Mayla, hama, ikkala yoruş üstüde, baklı buçuk, bula, baklı bu kadar. Hanım, ne yaptın oğlum? Bismillah, Rahman. Rahman, bitti, bundur az kalsın, görmesin. Bakamaz, çakla, bak sizden hadi, iki ağız yakışlarla. Oğul izge, kol evetse, ne bilir, bu gelin. Oğul gelin, kirli izge, bakalım. Ay, ye, ye, basın, yerin. Hamalarına, Rahman. Yegilarimiz uchun shu tashkil etgan so'zga men rahmat, bolalarimga hammasiga, xo'jayinimam sog' bo'lsin, bolalarimam sog' salomat bo'lsin. Shu nevaram ham katta bo'lib, yaxshi o'qishlarga kirib, elni olib yurish nasib qilsin. Rahmat. Rahmat. Rahmat, rahmat, yashiringlar, har doim o'zingizga ham hamroh bo'lingizsa, albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni mayli desangiz, albatta qarshi bo'lmasangiz, yaxshi tarbiya bilan davom ettiraylik-ku, o'yin kulgi bilan davom ettiraylik, zero bayram, qo'shaloq bayramlar, bayram deb bo'lsa albatta, rahmat, yuragi o'tib olamiz, barchani davr markazga chorlab qolamiz, ko'rga chiqib olamiz, rahmat. Donam davoyi chashmam bu shuni da
rahmat, barchaga rahmat, rahmat ajablar. Sizlar uchun rahmat. Yana bir bor tavallud ayyomi, tug'ilgan kunlar, yangi mehmonlar bo'lib bo'lsa, har kuningiz shunaqa xursandchilik, shunaqa shodiyona bo'laversin. Albatta, endi shunday chiroyli bayramona odamlarni davom ettiramiz. Marhamat, hamimiz yaqinroq turib olamiz. Esdalik uchun rasmlarga tushib olaylik. Ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix zarvalariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, galdagi navbat fotosessiya barchani birgalikda taklif etib qolamiz. Rahmat, barchaga.